Payg'ambarimizning hadislaridan bir odam bir duoni aytdi, bir zikrni aytdi. Maloikalar haligi bandani aytgan zikrini nechta savob deb yozishlikni bilmasdan Robbisi subhanahu va taologa murojaat qilishdi, iltijo qilishdi. Parvardigor, ana bandang shunaqa bir gapni aytdi, shunaqa bir zikr qildi seni, qancha savob yozishni bilmayapmiz uni daftariga. Nima dedi bandam? Alloh biladi nima deganini. Lekin farishtalarning tilidan eshitishni xohlaydi. Banda aytdi: "Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika va azimi sultonik." dedi. Nima degan edi? Ey Parvardigor, senga shunday hamd sano bo'lsin. Yuzingning ulug'ligi qanday bo'lsa, saltanatingning buyukligi qanchalik bo'lsa, shunga yarasha hamd sano bo'lsin dedi. Shunda farishtalar qancha savob yozishni bilmay qolishdi. Chunki farishtalar ham bilishmaydi Alloh taoloning yuzi qanchalar ulug', saltanati qanchalar buyuk. Yotib olinglar shu duoni.